بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalomu alaykum. Qaddidan qadri baland bo'lgan aziz yurtdoshlarim, hurmatli otaxonlar, onaxonlar, kuzatuvchilar. Allohning rahmati nozil bo'lib, yana sizlarni bir ma'naviy ziyorat qilish imkoni tug'ildi. Elli xalqi xizmatini qilamiz, izdihomlarda qatnashamiz, janozalar o'qiymiz. Otani, onani, jigarlarni janozasini o'qish, onalarni tobutini yelkasiga qo'yib ko'tarish bu og'ir musibat. Qolaversa, ota qilolmagan xizmatni ona qilar ekan. 9 oy bag'rida ko'taradigan ota emas, ona. Farzand tug'ish jarayoni o'lim bilan barobar. O'limni bo'yniga oladi. O'ng tomonda hayot, chap tomonda mamot. O'limni bo'yniga olib farzand tug'adi. Farzand tug'ilgandan keyin o'zidan o'zi katta bo'lib qolmas ekan. O'zidan o'zi kamolga yetmas ekan. Uni kamolga yetkazgunga qadar farzandni hasratida bellari bukilib, sochlari oqarib, yuzlariga ajin tushadigan bu ona. Endi farzand ulg'ayib, onani haqqini ado etayotgan, duosini olayotgan qancha farzandlar bor. Lekin onani unutib qo'ygan farzandlar bor. Onani haqqini ado etmasdan onani xo'rlab qo'ygan, onani yolg'iz tashab qo'ygan. Ya'ni onani faqatgina dunyosiga, onadan qoladigan merosga ko'z tikib yashayotgan qancha farzandlar bor. Shular to'g'risida ijtimoiy tarmoqda bo'lgan bir voqea yozilibdi. Men mutaassir bo'ldim. Sizlar bilan shu narsani baham ko'rishni maqsadga muvofiq topdim. Ya'ni hikoya qilinadiki, 5 nafar qiz tarbiya qilgan mushtipar 73 yoshli ona vafot qildilar. Vasiyat qilgan ekanlar. Vasiyatnoma qoldirgan ekanlar kichik kuyovlariga. Mani janozam o'qilganda jamoatga shu xatni o'qib berasiz. Shu vasiyatimni xalqqa yetkazasiz degan ekanlar. Endi vasiyatni ijrosiga o'tib, jamoat oldida kuyovlari bu xatni, vasiyatnomani o'qiganlarida yig'ilgan jamoatni hammasini ko'zida yosh qalqidi, hamma yig'ladi. Ya'ni 13-may kuni tunda mahallamizda yolg'iz yashovchi 73 yoshli onaxon vafot etdilar. Onaxonni 5 ta qizlari bo'lgan. O'zlari ham ota, ham ona bo'lib, farzandlarini oyoqqa qo'yib, birovdan kam qilgan emaslar. Hammalarini uzatganlar. Lekin qarib qolgan paytlari hamrohi bitta hassa bo'lgan. 5 ta qizdan buyurgan emas. Yolg'iz o'zlari yashardilar. Janoza vaqtida kutilmaganda kichik kuyov o'rtaga chiqib, jamoatga murojaat qildilar. Ya'ni kuyovni aytishicha, onaxon tunda telefon qilib, bolam kechasi bezovta qilganligim uchun kechiring. Endi bir so'zim bor. Balki bu qo'ng'iroq oxirgi qo'ng'iroqdir. Balki bu so'zim oxirgi so'zimdir. Endi mendan boshqa qo'ng'iroq bo'lmas. Balki meni ovozlarimni endi telefonda ham, o'ngizda ham eshitmassiz. Endi shu narsani dilingizga tuging, meni vasiyatimga quloq soling. Ertaga uyimga kelinglar. Yostig'imni ostida sizga bir omonat qoldiraman degan gapni gapirganlar.
Kechasi o'sha qo'ng'iroqdan so'ng ertalab tongda bomdod namozidan keyin onaxon omonatni topshiribdilar. Janozaga qarindosh urug'lar, qo'shnilar, mahalla-ko'y, yor birodarlar yig'ilishdi. Vasiyat kichkina kuyovlariga bo'lgan. Kichkina kuyov onaxon aytganlaridek o'sha bolishni ostiga qarab bir konvertdagi qog'ozni topdilar. U vasiyat xati edi. Janoza vaqtida barcha yig'ilganda xatni ochib o'qib berganda hammani ko'zlariga yosh keldi. Unda shundoq so'zlar yozilgan edi. Bolam, bu oxirgi so'zim, oxirgi vasiyatim. Alloh menga 5 ta qiz farzand berdi, o'g'il bermadi. Men ularni qornimda ko'tardim, tug'dim, emizdim, o'stirdim, o'qitdim. Ota o'rnida ota bo'ldim. Ona o'rnida ona bo'ldim. Birovdan kam qilganim yo'q. Odamlarni yumushini qildim, xonadonlarni supurdim, sidirdim. Otasi yo'qligini bildirganim yo'q. Ular kamolga yetganlaridan keyin egalariga topshirdim. Endi qarilik. Vaqtlar o'tdi, kunlar o'tdi. Oldingi endi davr yo'q. Bugun oyoqlarimda kuch qolgani yo'q. Ammo shu 5 ta qizlarimdan birortasi menga mehr bera olmadi. Men farzandlarga mehr berdim, lekin farzandlarimdan mehr ko'rmadim. Bugun o'zim yolg'iz qoldim. Bugun qarilikdan tanam xasta bo'lsa, mehrsizlikdan qalbim xasta. Bilaman, hozir hamma farzandlarim o'limimni kutib, o'lsam shu uy, shu joy qaysi birimizga nasib etar ekan deb meros payida yurgan farzandlarimni bilib turibman. Hammalari birgina mana shu narsani uyi bilan yashab turganlaridan xabarim bor. Lekin sizdan men roziman. Menda o'g'il farzand yo'q edi, lekin o'g'ilday bo'ldingiz. Birgina siz qizimdan yashirib bo'lsa ham menga bozorliklar qilib tashlab ketardingiz. Qo'limga pul berardingiz, dorilarimni olib berardingiz. Erki o'g'lim, Alloh bergan ne'matim. Sizdan mingdan mingga roziman. Men bu dunyoda 5 qiz ko'rib, bir marta bo'lsa ham farzand mehrini ulardan his qilganim yo'q. Lekin sizdan ko'p yaxshiliklar ko'rdim. Shuning uchun bu xatni qizimga emas, sizga qoldiryapman. Iltimos, bu xatni janozamda o'qib bering. Meni hayotim odamlarga o'rnak bo'lsin, odamlarga ibrat bo'lsin. Farzand boqib, farzandlarning rohatini ko'rmasdan, farzandga mehr berib, farzand mehrini sezmasdan o'tgan mushtipar onaning hayoti janozaga yig'ilgan odamlarga ibrat bo'lsin. Bolalarni boqaman deb ishlab, tarbiyalariga vaqt ajratmay, menga o'xshab oxirida xor bo'lmasin. Uyni bo'lsa sizga vasiyat qilaman. Uni soting. Tushgan mablag'ni yetimlarga, tolibi ilmlarga bering. Men afsus qilaman. Ortimdan duo qiladigan farzandlar qoldira olmadim. Inshaalloh shu tolibi ilmlar sabab Alloh meni jannati bilan siylasa, mendan rozi bo'ling. Mahalla imomi bu voqeani eshitib dodlab yig'lay boshladilar. Odamlar bu voqeadan qattiq mutaassir bo'ldilar. Ayrimlar qizlariga achinishgan bo'lsa, yana kimlar o'zlarining qilmishlarini sarhisob qilib yig'ladilar. Ona bola tuqqani uchun emas, tug'ib 9 oy qornida ko'tar, har bir nafasini farzandiga bag'ishlagani uchun ulug'dir. U o'z hayotini bolasi uchun fido qilgan yagona insondir. Bola kasal bo'lsa, ona u bilan birga og'riydi. Bola quvonsa, ona dili yashnaydi. Ona farzandining qadamiga duo, ko'z yoshiga mehr, gunohiga mag'firatdir. Uni har bir nafasida bolam degan iltijo yashaydi. Ona
oxirgi damda ham, oxirgi nafasda ham bolam deydi. Qattiq gapirsak ham, yuragiga qattiq botadigan gaplarni gapirsak ham, bolam deb turadigan ona. Dardingni birovga aytolmaysan, sirlaringni birovga aytolmaysan. Dardlaringga dardkash, sirlaringga sirdosh bo'ladigan ona. Qaraganda bir gapni qayta takror qilsa yurakka olmaylar. Qo'llari titrab, ovqatlarini to'kib yesa, bundan jirkanmaylar. Yosh bolalarga o'xshagan bir holatga tushib qolgan payti, aql, kuch insondan chekingan bir payti, bilib bilmay gaplarni gapirganda yurakka qattiq olmaylar. Ona dunyodan o'tadi, hovli joyida turadi. Daraxtlar unadi, ko'karadi, hosil beradi. Imoratlar o'zini o'rnida qad ko'tarib turadi. Hamma narsa o'zini o'rnida, lekin bir narsa o'zini o'rnida bo'lmaydi. Ya'ni ona ketgandan keyin onani gardini topolmasdan yig'laganlar bor. Hayotligida qadriga yetmasdan o'lgandan keyin onasini sog'inib boshini devorga urganlar bor. Shuning uchun bu ibrat bo'lsin. Farzand boqib, farzand katta qilib, o'zini o'qqa urayotgan, cho'qqa urayotganlar bor. Bolam to'q yashasin, birovdan kam bo'lmasin deb tun qorong'isigacha ishlab bolaga mehr bera olmaganlar bor, tarbiyasiga qara olmaganlar bor. Vaqt kelib butun mehr bergan, yoshlik paytida kuchini berib, farzandni oyoqqa qo'ygan, ona o'zi yolg'iz bo'lib qolganda farzandga emas, hassaga suyangan onalar bor. Farzanddan mehr ko'rmasa ham hassadan oqibat ko'rgan onalar bor. Bu dunyo qaytar dunyo. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamdan hadis bor. 3 xil duo bor, qabul bo'lmasdan ilojisi yo'q. Shulardan birinchisi ota-onani farzandi haqqiga qilgan duosi qabul. Ayniqsa onani duosi tez qabul bo'lar ekan. Ikkinchisi zulm ko'rgan mazlumni duosi yaratganni dargohida qabul. Uchinchisi musofirni duosi yaratganni dargohida qabul. Yana bir hadislarida aytadilarki, xor bo'lsin, ota-onasini hayot topib, jannatni o'ziga vojib qila olmagan farzandni degan ekanlar. Bu hikoya hammamizga ibrat bo'lsin. Farzand o'stirayotgan otalarga ham, onalarga ham ibrat bo'lsin. Bir kun ketishimiz bor, o'lim haq. Lekin orqamizda qoladigan farzandlarimizni chiroyli bir tarbiya berib, orqamizdan duo qiladigan, onam, otam deb duolarda eslaydigan farzandlardan bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.